Ramazon tuhfasi davom etadi. Modelimiz Xitoyda ishlab chiqarilgan elegant modelimiz. Komplektatsiyamiz xohlovchi mijozlarimizga ikkita bir eshikli penal komoti bilan, xohlovchi mijozligi uyi katta mijozlarimizga ikkita ikki eshikli penal komoti bilan. Modelimizni o'zini stol stullari juda ham chiroyli qilib ishlangan, yelkalari shunaqa bukib ishlangan 12 personli stol stul taklif qilamiz. Ochilib yopiladi, stollarimiz раздвижной, 10-12 person bo'ladi. Komplektatsiyamizni to'liq format xohlagan mijozlarimizga o'zini под TVsi ham bor, TV zonalaringiz ham, ishlaringiz ham to'liq bitadi. Komplektatsiyamizni shunaqa chiroyli ranglarda ishlab chiqargan Oven zavodi bo'ladi. Xitoyda Uxan shahrida joylashgan modelimizga ahamiyat berasiz, juda ham chiroyli, qulay. Anchagina mijozlarimizni xonadonlariga qo'ydik, juda ham sifatlari a'lo darajada bo'lgan bu modelimizni fevral hamda mart oylarida, ya'ni Ramazon oylarida judayam zo'r narxlarda xarid qilsangiz bo'ladi. Arlida Mebel. Ramazoningiz muborak bo'lsin.